Raqamli mobil aloqa vositalari fanidan 5-chi ma'ruza. Keng palosali signalli uyali tarmoqlar samaradorligini ko'rsatkichi. Ma'ruza rejasi. Nutqning kalitli samarali ko'rsatkichi. Xatolik bitni namoyon bo'lish ehtimoli. Kalitli samarali ko'rsatkichini korreliyasiyasini signallarni raqamli uzatishda modulyatsiyalash usullarini tanlash mezonlari. Axborotlarni radio to'lqinlar vositasida uzatish uchun ajratilgan diapazonlarning yuqori chastotali garmonik tebranishlari eltuvchisini uzatiluvchi xabarni aks etuvchi past chastotali signallar bilan modulyatsiyalash zarur hisoblanadi. Modulyatsiyaning 3 asosiy turli ma'lum bir amplituda turlari ma'lum amplitudali, chastotali, fazali. So'nggi 2 turini birgalikda burchakli deb ham izohlash mumkin. Modulyatsiya usulini tanlashda bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan talablarning, ya'ni uzatishdagi ishonchlilikni ta'minlash yetarli darajada spektral samaradorlik orasidagi o'zaro kelishuvni qidirishga to'g'ri keladi. Bu talablarning qarama-qarshiligi aniq, chunki nazariyaning fundamental nizomiga binoan bir xil sharoitda uzatishning sifati signal spektrining kengayishini bilan oshib boradi. Vaholanki tizimning sig'imini oshirishga elektromagnit moslashuvini va solishtirma o'tkazish qobiliyatini yaxshilashga intilishi esa ajratilgan chastotalar palosasini qisqartirilishiga majbur qiladi. Ushbu rasmda ikkilik fazali modulyatsiyasi keltirilgan bo'lib, bu yerda ko'rib turganingizdek, kirish bitlarining ketma-ketligi ikkilik sanal sistemasida berilgan, bu yerda kodlovchi ketma-ketlik berilgan, bu yerda signallar fazasi berilgan, fazasining sakrashi berilgan, mana bu yerda modulyatsiyalangan signal ko'rsatilgan. Bu yerda esa bittalarning kirish ketma-ketligi, bu yerda kanallarning kodlash ketma-ketligi keltirilgan, bu yerda Q kanallarning kodlash ketma-ketligi berilgan va bu yerda modulyatsiyalangan signal fazasi keltirilgan. Ya'ni bu QPCQ, ya'ni modulyatsiyalanish turining QPCQ turidagi kvadraturali faza modulyatsiyasi keltirilgan. Kodlar va xalaqitlarga chidamli kodlash to'g'risidagi umumiy ma'lumotlar. Kod bu xabarni taqdim qilishning fizik mohiyatiga bog'liq bo'lmagan shakl hisoblanadi. Bu aloqa tizimida xabarni fizik taqsim etishni aniqlovchi signallarni koddan abstraktli shaklda fizik signallar bilan bog'lashadi. Bunda kodlarni chastotali, vaqt bo'yicha fazali yoki amplitudali deb atashadi. U kodni simvollar majmuasi deb qarash mumkin. Xalaqitga chidamli kodlar simvollar majmuasidagi xatoliklarni topish va ularni tuzatish imkoniyatini beradi. Ushbu rasmda aloqa tizimining sxemasi keltirilgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek axborot manbalari keltirilgan. Mana ko'rib turganingizdek IM bu yerda, ya'ni BB birlashtirilgan blok keltirilgan. Bu yerda KDT, KDA, ya'ni tashqi ichki kodlar keltirilgan, tashqi va ichki orali g'ishlarning perimetrlari, modulyator, uzatgich, aloqa liniyasi hamda demodulyatordan yana orqa tomonga, ya'ni bu uzatilayotgan signal tomonga ko'rib chiqishingiz mumkin. Bu slaydimizda bu to'liqcha keltirilgan, ya'ni aloqa tizimining sxemasi hisoblanadi. Xalaqitga chidamli kodlashning asosiy tamoyillari xatolarni to'g'rilash bilan kodlashtirish aslida raqamli kanallarda uzatishlar ishonchligini oshirish uchun mo'ljallangan signallarga ishlov berish tushuniladi. Avvalo xatolarning mustaqil ravishda har bir belgida hosil bo'lishida va xatoning o'rtacha ehtimoliga erteng 0.100 ga teng bo'lishiga olib keluvchi xalaqitli aloqaning qo'shaloq kanallari ko'rib chiqish mumkin. Agar kanalning chiqishidagi
10 ta belgilidan tashkil topgan ixtiyoriy blokni ko'rib chiqish talab qilinsa, unda xato belgilangan belgilarni aniqlash juda qiyin hisoblanadi. Bu yerda n uzunlik blokdagi yn xatolik simvollarining ehtimoli, ya'ni ehtimolligi 0.1 ga ehtimollikda p dan katta hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, ushbu rasmda ehtimolligi qay darajada ushbu blok xatoliklarini xatolikka olib kelishlari keltirilgan. Rasmdagi grafik blokning turli xil uzunligi uchun blokning belgilangan xatolar ehtimolligini qabul qilish uchun aynan xatolarning qanday qismini uzatish zarurligi ko'rinib turibdi. Shuningdek ko'rinib turibdiki, blok xatosining qayd qilingan ehtimolligiga tuzilishi lozim bo'lgan xatolar qismi blok uzunligi oshganda kamayadi. Ya'ni shovqinni o'rtalashtirilishda tavsiflarni yaxshilash zaxiralari mavjud va zaxiralar blok uzunligi oshirilganda ortadi. Shunday qilib, uzun blokli kodlar qisqachasiga qaraganda samarali hisoblanadi. Xulosa qilib qayd qilishimiz mumkinki, rasmda tasvirlangan egri chiziqlar shakli shunday maksimal va minimal qilish imkoniyatini beradi. Agar blokdagi xato belgilar bizning holatda 0.1 dan birozgina yuqori qayd qilingan qismini uzatuvchi sxema mavjud bo'lsa, unda blok uzunligini yetarli darajada katta tanlab xatolar qismini shuncha kamaytirish mumkin. Afsuski, bu juda qiyin vazifadir. Sxemali yechimlarni qo'shib borishdagina doimiy munosabatli ta'minlash mumkin. Shunday qilib, blokning katta uzunligiga foydali xabarlar qismining juda kam bo'lganligi sababli samaradorligini yo'qotish yuzaga keladi. Ushbu ma'lumotlar bilan bugungi ma'ruzamni yakunlayman. Agar sizlarda qandaydir tushunmovchiliklar bo'lsa, modul tizimiga kirib, ushbu fan bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun tashakkur.